Xayrli bo'lsin dasturi siz bilan birga. Bugun ham talab va istaklarga binoan yangi qurilgan ko'p qavatli uylardan xonadon tavsiya etamiz. Negadir ko'pchilik yurtdoshlarimiz dasturimizga hovli emas, balki aholi turar joy majmuasidan uy olish maqsadida murojaat qilishadi. Chunki ko'p qavatli uylar yashash uchun qulay, ularni ta'mirlash, munosib sharoit yaratish ancha oson hamda kam vaqtni talab qiladi. Surishtiruvlarimiz natijasida shu ma'lum bo'ldiki, aksariyat yurtdoshlarimiz hovli joylari shahar markazida emas, balki tashqarisida bo'lishini xohlashar ekan. Endi asosiy mavzuga o'tamiz. Uyimiz 7 qavatli, g'ishli uy, 7-chi qavatda joylashgan. 7-chi qavat baland. Bu yerdagi qurilgan hamma bir uylar 90% yangi. Eski hovlilarni buzib, bu yoq 10 tomoningizga rohat ketasiz, chap tomon shaharga chiqib ketasiz. Mebellari hashamdor. Mana bu stolimiz ham juda sifatli, qimmatbaho, o'sha yong'oq daraxtidan qilingan. Shovqin o'tkazishi qanaqa bu uyda? Shumizolyatsiya tarafdan agar oladigan bo'lsangiz, devorlarning qalinligi 1/2 g'ishtdan. Bu uyimizning balkoni yo'q, ko'pchilik balkoni bormi deb so'raydi. Bu uyimizning balkonini oshxonaga qo'shib yuborilgan. Va ochorilgan katta oyna qo'yilgan. Har bitta xona avtomatlashtirilgan. Xohlaganingizni o'chirib, xohlaganingizni yoqasiz. Masalan, oldingi eski uylarimizda bitta avtomat butun xonadonga bo'ladi. Bu uy egasi sotish uchun qilmagan, o'zi yashash uchun qilgan. Hech kim bu uyda hali yashagani yo'q, sabablarga ko'ra sotuvga qo'yildi. Realtorimiz xaridorimiz bilan tanishib olamiz. Assalomu alaykum. Men Muhammad Bobur Tursunov. Realtorman. Bugun sizlarga Yashnobod tumanida 3 xonali yangi uylarimizdan tavsiya etamiz. Assalomu alaykum. Men Xudoyor Nodirbek Mirzayevich. Yangiyo'l shahridanman. Oilaliman, 3ta farzandim bor, 3alasi ham o'g'il. O'zim nafaqadagi mayor hisoblanaman. Ota hovlida oilam bilan yashayman. Niyatim Toshkent shahrida markazida ko'p qavatli uylardan birini sotib olish edi. Nodir aka, mana Xudo xolisi sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimga ham yetib keldik. G'ishli uy, 7 qavatli. Nechinchi qavatda uy? Uyimiz 7-chi qavatda, 3 xona. Umumiy maydoni 105 kvadrat. 105 kvadrat. G'ishtdan qilingan. G'ishtdan qurilgan uyimiz. Ko'ramiz ham, Qodir aka. Mayli. Ha, marhamat. Kiring, kiring, boshlang. Lokatsiyasi Parkent bozoridan yangi aviator mostiga qarab yurganda o'ng qo'limizda joylashgan. Lokatsiyasi juda ham qulay va rivojlangan deb bemalol ayta olamiz. Ko'rib turganingizdek, kirishlarimiz hammasi magnitli, begona odam kelmaydi. Bitta qavatda mana 3ta xonadon ko'rib turganingizdek, devorlari ham qalin-qalin. Odamlar ko'chib kelgan, 70% qo'shnilaringiz yashaydi. Marhamat, Odirbek. Rif zamonaviy, butga bir 7-8 odamni o'z anaqasiga ola oladi, bemalol ko'tara oladi. Kun mobaynida ishlaydi. Ishlaydi, kun mobaynida ishlaydi. Keyin bu liftlarni nima yaxshi tarafi bor? Mobodagi agar lift svet o'chib qoladigan bo'lsa, bularni o'zining generatori bor. Ya'ni bergan funksiyasini bajaradi. Ko'tarilayotgan bo'lsangiz olib chiqib qo'yadi, tushayotgan bo'lsangiz tushirib qo'yadi. Asosiysi mana shu. Asosiysi bu qolib ketmaysiz. Xudo xolis. Marhamat. Mana keldik. Bu eng baland tepadagi qavat. Bu yerda eng yaxshi katta yutuqlardan bittasi manzara. Avvalambor manzara, ikkinchidan havosi toza. Uchinchidan endi tepa qavatlar nimasi yaxshi, tepada hech kim bo'lmaydi. Qo'rqinchli bo'lmagani hisobiga. Shovqin bo'lmaydi. Bu masalan oilali agar qo'shni bo'lsa, yugurganni ovozi eshitilmaydi, taqir-tuqur ovozi eshitiladi. Shundan katta bir yutuqlari bor aka. Devorlari qalingina. Albatta, albatta. 1/2 g'ishli devorlar. Marhamat, uyga kiramiz. 7-chi qavatligini ko'rganda birinchi ozgina fikr bo'ldi menda. Sababiki 7-chi qavat baland.
kelib ko'rgandan keyin qarasam 7-chi qavat bo'lganda ham shunaqangi qulay, pishiq hamda juda mustahkam qurilgan uy ekan. Yana bu uyning afzallik tomonlari shunday ekanki, bu uyda liftlari mana ko'pchilikka hali xavotir oladigan narsasi borki, liftlar agar buzilib yoki o'chib qolsa, bu yerda qo'shimcha generator tok berib, lift yana ishlab ketaveradi. Lift o'chib qolish holatlari yo'q. Ha, marhamat. Bismillah. 2019-yil uy topshirilgan. Bu uyimizni topshirilgandan keyin egalari o'zligi yashash uchun remont qilishgan. Lekin biror bir sababli ko'ra hech kim bu uyda hali yashagani yo'q va sotuvga qo'yildi. Xonadon ichiga kirganimizda 7-chi qavatdaligimiz ham toki xayolimga ham kelmadi, esimdan chiqib ketdi 7-chi qavatdaligim. Sababiki shinamgina 7-chi kvadrat metr. Nodir aka, uyimizni kvadraturasi 105 kvadrat. Nodir aka, bu kirish dahlizimiz, bu yerda mana kiyimlar saqlaydigan shkofi, kiyimlar osiladigan. Bu yerda mana marhamat kiring. Uyimiz 3 xonadan iborat. 2ta mehmonxona, oshxona va ota-onalar yotoqxonasidan iborat. Uyimiz jihozi bilan, texnikasi bilan birga sotiladi. Bu nechiga necha bu xona? Bu xonamiz o'zi aslida oshxona bilan mehmon kutadigan xonani o'rtadagi devor olib tashlab, bitta katta xona qilingan. Umumiy maydoni bir 40-45 kvadratlar atrofida bo'lishi kerak. Uyimizni balandligi 320-315 metrlar atrofida. Nechta deraza qaragan ko'chaga shu xonada? Ko'cha qismiga bu yerda mana men sizga hozir ko'rsataman. Bu yerda katta oynalar qo'yilgan. Bu uyimizni balkoni yo'q, ko'pchilik balkoni bormi deb so'raydi. Bu uyimizni balkonini oshxonaga qo'shib yorilgan va ochorilgan katta oyna qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham katta rol o'ynaydi bu oynalarning balandligi. Balandligi. Jaluzi, bularni ko'tardi hammasi. Ko'tariladigan jaluzi. Mana bu yerda ham oyna bor. Bu yerda ham bu yerda ikkinchi oyna. Balan emas oynasi. Oddiy standart oyna. Podokonnik bor oyna. Uyimizni, mana shu xonamizni poli isitish tizimi o'rnatilgan. Bu uyimizni ko'pchiligiga yoqadigan tarafi oshxona bilan zalni o'rtasidagi devori buzib tashlab, ochiq katta qilib qurilgan. Oshxona va mehmonxonaning yaxlit holda ekanligi xaridorimizga ham ma'qulmikin? Juda ham zo'r. Bunga gap bo'lishi mumkin emas, sababiki oshxona bilan zalni bitta bo'lgani, bu yerda ovqatlanib, bu yerda mana ovqat nima qilib, mehmonlar kelsa yoki kichkina hajmdagi mehmonlaringiz kelsa, o'ziga tegishli odamlar kelsa, siz buni kutib ola olasiz. Bu yerda oshxona kelib, mana ovqatlanib, televizor ham ko'ra olasiz. Mana gazni ham 5ta ko'zli. Bemalol misol kelgan ham ovqat qiladigan bo'lsalar, bu uy katta mehmon kutishga yaxshi. Qarindoshlar bilan, uydagilar bilan, ota-onalar bilan juda katta bu plusda misol ovqat qilganda bemalol qiynalmay. Bu uyimizda alohida isitish tizimi bor. Har bitta xonada konditsionerlari bor, isitish pol sistemasi bor, ota-onalar xonasida radiatori bor. Bu yerda o'zi xohlasangiz isitasiz, xohlasangiz temperaturani ko'paytirasiz, xohlasangiz kamaytirasiz. Yutuqli tarafi shundaki, siz atapleniya bilan issiq suvga pul to'laysiz. Hozir bilasiz, o'zingiz ham yaxshi issiq suv, misol 105 kvadratli uylarga katta pul to'lanadi issiq suv bilan atapleniyaga. Shuni hisobga olgan holatda bu uyda albatta har doim suv issiq suv bo'ladi. Xaridorimiz Nodir aka juda sinchkov va e'tiborli ekanlar. Ular realtordan hatto tok o'tkazgich simlar haqida ham so'rashni unutmadilar. Elektr jihozlari o'tkazish sifatli simlardan o'tkazilgan. Ha, hammasi metro simlardan qilingan albatta. Bu uy o'zi boshida olingandi, bu uy olingandi korobka holatda bo'lgan.
çıkarıyor. Karabka halatı bakandan keyin bu uy egasi sotish uchun qilmagan, o'zi yashash uchun qilgan. O'ziga moslashtirdi. Albatta, bu hozir remontini ko'ryapsiz, jihozlarni ko'ryapsiz, juda ham sifatli va qimmat materiallardan foydalangan, qimmat mebellar olingan. Bu uyimiz to'liq jihozlangan, pardasi, gilami, hamma xonalarda to'liq jihozlari, texnikalari ham to'liq joylashtirilgan. Mana buni o'kishi yoqishda qisqa tutashuv, zamkaniya deymiz. Bunaqa holatlar olingan holda. Hammasi olingan. Qodir aka, mana bu mebellarni ko'rasiz, juda ham sifatli, bu shpondan qilingan. Mexanizmlari ham mana qattiq yopsangiz o'zi tortib oladi. Unaqa qattiq yopib ovozlari ham chiqmaydi. Manba ham toshdan qilingan. Tabiiy toshdan qilingan. Agar ahamiyat beradigan bo'lsangiz, gazi mana pechlari, duxovkalari bu yerda joylashgan. Bu duxovkasi rangini ko'ryapsiz, Nodir aka, hammasi qaymoqrang. Shuni hisobiga uyi, remonti, aboylari hammasi shu qaymoqrangga moslab olingan va qilingan. Bu yerda oshxonani mebellari juda ham keng ekan, oshxona ham qulay ekan. Oshxonada bemalol mehr bilan yayrab ovqat qilasiz. Lüsralarga ham ahamiyat bering, juda ham did bilan olingan, hammasi tanlangan. Eshiklarni, pollarni, gilam hamma shu ko'rib turganingiz hammasi ko'zni quvontiradi. Mebellari hashamdor, juda chiroyli mebellar. Shovqin o'tkazishi qanaqa bu uyni xonadonda? Masalan, bu xonadonda bola chaqa bo'lsa, bu yerda o'tirish mumkin. Shovqin o'tish nimasi, sifati qanday? Oilada nechta odamsizlar? 5ta biz. 5ta siz, kenaya va 3ta farzand. O'g'illar, qizlar? 3alasi ham o'g'il. O'g'il. Yoshlari kattami? Kattam 17 yosh, 3-chi sinf va 1-chi sinf. Ha, shu 1-chi sinfni baqirar ekanda unda. Unda hozir biz yana xonalarni, qolgan xonalarni ko'rsataman. Albatta, bu yerda televizor uchun joy qoldirilgan, televizor qo'yasiz. Televizor endi ko'riladi, ovqat qilinadi, ovqatlanadi, gaplashiladigan. Endi hamma uyda baribir bola farzandlar bor. To'g'ri, to'g'ri. Endi biz ota-onalar farzandlarimizga baqirmaganda urushtiramiz, boshqa iloji. Lekin shu izolyatsiya tarafdan agar oladigan bo'lsangiz, devorlarni qalinligi 1.5 tig'ishdan. Bitta emas, 1.5 tig'ishdan qilingan. Eshiklarni, oynalari ham shunga moslashgan, albatta, albatta, albatta. Javob beradi. Buni albatta talabga javob beradi, shovqin suron. Albatta. To'ppa-to'g'ri. Nafaqat shovqin suron, chang ham, havo ham, boshqasini ham agar misol yopib qo'ysangiz, nima deydan, izolyatsiyaga o'xshab havo dimlanadi. Muhammad Bobur, uyingiz juda ham shinamgina yoqdi. Agar nima qilsangiz, ruxsat bersangiz, keyingi xonalarni ham. Albatta, marhamat. Bu uyda asosan oq, tilla va qaymoq ranglari ishlatilgan. Odatda tillarang va hashamdor mebellar xaridorlarning e'tiroziga sabab bo'lardi. Bu safar vaziyat boshqacha. Menga tillarang, qaymoq rang yoqadi. Ayniqsa uyga kirib kelganingizda uyga hammamiz odatda charchoq bilan kelganimizda shu ranglar sizni charchoqingizni oladi. Ko'zingizga yoqadi. Yoqqandan keyin shinamgina. Bu xonamizni mehmon kutish shunaqa bo'ladi, tug'ilgan kun, marosimlar. To'g'rimi? Masalan, bizda o'zbekchilikda ko'p bo'ladi. Juda bir bo'lmaganda bir 12-15 ta odamni yig'ib kutib mehmon qila oladigan yoki misol har erkaklar o'zi kompaniyasi bo'ladi yoki ayollarning o'zining kompaniyasi bo'ladi. Mehmon kutadigan xona. U xonamizda asosan oilaviy. Oilaviy o'sha ovqat qilib boshqa. Bu yerda mehmon, uyatli mehmonlar kelganda, ya'ni mehmonxona o'zi bor ekan, juda ham chiroyli qurilgan ekan. Uyi, mebellari, jihozlari pardasi bormi, polosi bormi, aboylari bormi, hammasi did bilan qilingan, hammasi yoritish lampalari tejamkormi? Ha, albatta, bular 220 voltli tejamkor, bulari 12 voltli galogen lampochkalardan qilingan. Kelgan uyga ahamiyat bersangiz, xonasi juda ham mana ikki tomoniga oyna qilingani hisobiga katta. Xonani uyi, xona katta ko'rsatdi. Bu ham bir e'tiborli, e'tiboringizni oladigan. Vid, fason, dizayn kengaytirish maqsadida. Albatta, kengaytirish maqsadida. Chunki hozir ko'p misol uylarga kiradigan bo'lsangiz, bunaqa dizaynni
yula ko'rmaydi. Albatta. Mana bu stolimiz ham juda sifatli, qimmatbaho, o'sha yong'oq daraxtidan, taxtasidan qilingan. O'tirib ko'rsam. Albatta, bemalol o'tirib ko'ring. O'tirib ko'ring. Hamma xonalarda konditsionerlar qo'yilgan. Uyimizni klassik dizaynda remont qilinganda bemalol ayta olamiz. Muhammad Bobur. Eshiklariga kelsak, oynalar bilan birga bitta firmadan qo'yilganmi hammasi? Hammasi bitta firma. Tashqaridagi romlari ham bir xil. Muhammad Bobur, bularning mebellari qaysi ishlab chiqarishdi? Ular hammasi bitta to'plamda ishlab chiqarilgan. Bizani o'zimizlarniki emas. Eshiklariga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, eshiklari ham shpon. Bu oynalari qo'l mehnatida qilingan. Ana mana bu qattiq ochaversangiz o'zini to'xtatadigan sistemasi ham bor. Keyin agar misol ahamiyat beradigan bo'lsangiz, eshik yopilganda orasida zazori qolmaydi, shuni hisobiga shovqin, ya'ni ovoz eshitilish yoki bo'lmasa boshqa bir anaqalar eshitilmaydi. Bu xonamizdan ko'rdingiz, boshqa xonaga ham o'tamiz. Yaxshi. Xonalariga gul qog'ozlar ishlatilgan, dahlizda Italiya bo'yoqlari ishlatilgan. Muhammad Bobur, bu qaysi xona? Bu ota-onalar xonasi deymiz. Ko'rib turganingizdek, tayyor. Hamma jihozi bormi, boshqasi bormi, konditsionerlarigacha hammasi o'rnatilgan, tayyor. Faqatgina o'zingizga to'g'ri keladigan düğümli televizor olasiz. Agar ko'rish xohlasangiz, bu yerda mana shkaflari, kupe eshiklari, kupeli mana ochilib yopiladigan. Xonamiz ham katta ancha, boshqa misol ikkalamchi uylarga qaraganda ham baland, ham katta. Bu yerda mana o'chirib yoqamiz. Kelgan funksiyasi ham mana 2 ta 3 xil. Ko'zni ortmasligi uchun kunduz kuni qorong'uda yoqilib o'zingizga to'g'ri qolasiz. Bu yerda ham mana konditsioneri bor. Bitta deraza ko'chaga qaraganmi? Albatta, mana hozir sizga ko'rsataman derazasini. Oho, mana bu shahar markazi tomon ekan. Uyimizni bir tomonidan qarasak, shahrimizning ichki tomoni ko'rinadi. Ikkinchi tomonni derazadan qarasam, butun shahar markazi ko'rinib turganligi bizga mana ma'lum bo'ldi. Mana bu shaharga qaragan qismi. Nodir aka, bu uyimiz 2019-yil qurib topshirilgan. Topshirilgandan keyin remont qilingan, jihozlar olingan, boshqa hech kim hali yashamagan. Shuni hisobiga, ha albatta, shuni hisobiga mana bu yerda sal oynalar kirroq ko'rinishi mumkin, lekin mana sizga manzara. Bu yerdagi qurilgan hamma bir uylar 90% yangi uylar. Eski hovlilarni buzib, bu yoq 10 tomoningizga rohat ketasiz, chap tomon shaharga chiqib ketasiz, Parkent bozoriga va hokazo. Keyin men bitta narsaga e'tibor berdim. To'g'rimizda 9 qavatli binoni o'sha 9-inchi eski qurilgan 9-inchi qavat binosidan 7-inchi man turgan bino baland bo'lib turibdi. Chunki bu yerni shiftlar 3 metrdan oshiq ekan, baland qurilgan. Isitish tizimi mana bu yerda xohlasangiz, buni ham o'zingiz yoqib, o'zingiz o'chirasiz. Xonaga alohida qilingan. Alohida qilingan. Uyimizani xonalar soni 3 ta. Hozir mana 3-chi xonani ham ko'rdingiz. Yuring, men sizga endi yuvinish xonasini ko'rsataman. Xaridorimiz 3 nafar o'g'lim bor dedilar u, biroq uyda bolalar uchun xona ajratilmaganiga u qadar parvo qilmayaptilar. Asosiy biz hovlida turamiz. Menga bu uyda bolalar xonasi bo'lmaganligi menga nima qilmadi. Biz bu uyga kelib ketib turamiz. Doimiy yashash joyimiz o'sha o'zimizning Yangiyo'ldagi uyimizda. Bu yuvinish xonasi anchagina katta. Bu tomonga mashina qo'ysangiz bo'ladi, joy tashlab ketilgan. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham oyog'imizdan tagida isitish sistemasi bor, tahorat qiladigan. Katta jakuzigina turibdi. Dushlari katta, 2 xil. Agar ahamiyat bersangiz, remontida 2-3 xil rangda, 3 xil dizaynda kafel qilingan. Mana shu suv bosimi ham yaxshi. 7-chi qavat bo'lishi. 7-chi qavat bo'lishiga qaramasdan bu yerda ancha suv bosimi ham yaxshi. Qiynalmaysiz, xohlasa agar oladigan bo'lsangiz, maza qilib yashaysiz. Bu sochiqlilar bilan joyda. Bu qanaqa nomasi? Bu yerda
Şahta deymiz. Şahta. Şahta. Truba, kanalizasyonu, trubalar o'tgan. Tushunarli. Bu hammasi bittada yoritadimi, svetlari yo'q, bo'lib-bo'lib yuzatadi. Ikkitadan. Yana manga bir nima aytmoqchi edim, bu uy yangi bilasiz. Yangi bo'lsa qaramasdan, bu yerda yangi kabellar hammasi o'tgan. Lekin shunga qaramay, har bitta xonaga avtomatlar qo'yilgan. Avtomatlashtirilgan. Xohlaganingizni o'chirib, xohlaganingizni yoqasiz. Sonra oldingi eski uylarimizda bitta avtomat butun xonadonga bo'lardi. Bu yerda bitta xonadonga har bitta xonasiga ikkitalab avtomat. Hozir yana bir narsani sizga aytmoqchi edim. Issiq pol tizimi sizga boshda aytib o'tdim. Mana bu yerda ham har bitta xonaga o'tilgan. Har bitta xonaga bor bu uyimizda. Bu juda katta bize kerak ishlatadigan funksiyalarimizdan bittasi. Faqatgina ota-onalar xonasi qo'yilmagan, o'tda ko'rdingiz. Sabab katta batareya qo'yilgan. Sababi issiqlik yuragiga sal nagruzka bo'lishini hisobga inobatga olgan holda qo'yilmagan. Lekin o'tda ham agar qattiq isib ketadigan bo'lsangiz, o'zingiz kamaytirib yoki bo'lmasa, kerak bo'lsa ko'paytirishingiz mumkin. Ya'ni sport tizimi yotoqxonada yotoqxonada yo'q, faqat yotoqxonada yo'q, zalda bor. Zalda, kirurishda, oshxonada va yuvinish xonasida bor. Aynan keningizni albatta yuragi issiqqa sal bardosh bera olmaydi. Yaxshida mana shu taraflama bular. Dafonimizni sensorli nonar aka aytmoqchi bo'lgani, kimdir misol sizning uyingizga kelgan bo'lsa, siz ruxsat bermaguningizcha eshik ochilmaydi. Uydan misol kim ketgan, kim kelgan hammasi xotirasida yoziladi. Tushunarli. Nonar aka marhamat, qani o'tiring, chiqing. Masga yana bir narsaga e'tibor berishingizni xohlayman. Bu uyimizni remonti, dizayni hammasi mutaxassislar taraflama birinchi dizaynni qilib, keyin taklif yoqqandan keyin remont qilingan. Eshiklari, pollari, uy ko'rinishi hammasi proyekt bo'yicha qilingan. Proyekt asosida qilingan. Hozir mehmonxonamiz. Mehmonxonamiz albatta. Dizaynerlarning o'zligi, dizaynini chizib berib, shunga asoslanib remont qilingan. Uy egalari o'zlaricha remont qilishmagan. Nodir aka yaxshi chiqdimi? Bu rasmdagi juda xuddi o'zi. Xuddi o'zi juda chiroyli. Uyingiz menga juda ham yoqdi. Yoqanda. Sababki har tomonlama xuddiki bir ataylar men uchun qurilgan de ekan bu. Yaxshi. Men qaysi ma'noda deyapman? Issiq pol mana spalniyda yo'q, keningizni yuragimcha ko'tarmaydi haqiqatan ham. Ayniqsa mana ovoz yutish nimalari, oynalarning sifatlari, eshik sifatlari juda bolalarning shovqin surunini hamda tashqaridagi shovqin surunini katta yo'l bo'yi bo'lgan uchun ancha shovqin surunini ushlaydigan. Ahamiyati shundaki, har bir xonada konditsioner bor ekan. Albatta. Ko'pchilik dahlizga kiraverish kerak, konditsionerni qo'yadida eshiklarni ochib qo'yadi, kirib yotadi. Endi Muhammad Bobur uyini narxi qanday bo'ladi? Bu uyimizni narxi 1 kvadrati 10 million so'm. Bu 10 million so'mga 1 kvadrat remonti, jihozlar hammasi kiradi. To'lov turlari qanaqa? To'lov turlari xohlasangiz kartaga, xohlasangiz naqd. Muhammad Bobur bitta savol sizga. Pul o'tkazish yo'li bilan qimmatroq bo'ladi degan nimalar bo'ladi? Hozir unaqa narsalar yo'q. Yo'q, unaqa narsalar yo'q. Birga bir naqd ham shunaqa narsa ham shunaqa. Albatta. Pul o'tkazish yo'li ham o'zgarmaydi. Eslatib o'tamiz, Yashnobod tumanidagi turar joy majmuasidan taklif etilayotgan 7-chi qavatdagi 3 xonali uyning umumiy maydoni 105 kvadrat metr. Uning 1 kvadrat metri 10 million so'mdan baholangan. Xaridorlar odatda uyning narxini tushirishga harakat qilishardi. Nodir Xudoyorov bu narxga rozi, chunki men bu uyni sotib olganimda kelib realtor o'zi qonuniy hujjatlarni o'zi rasmiylashtiradi. Men yugurib notariusga yugurmayman. Pulni to'layman, kalitni berishadi, o'z nomiga menga hujjatlarni olib keladi. Va bu uyni realtor tomonidan, o'sha firma tomonidan menga tavsiya qilinayotganligi hammasi qonuniy hujjatlashtirilgan. Ishonchli. Pul o'tkazish xizmatlari
şu narxning uyini narxining ichida. Shuning uchun men o'yliman, 1 kvadrat metri 10 millionga arziydigan uy. Bu shaxsan meni o'zimni fikrim. Mehrim tushdi kirgandan uy deydi. Xalqimizda bir maqol bor, uy vatan ostonadan boshlanadi. Ostonadan kirib kelishi o'zida yo'q. Avtoturar gohdan boshlab hammasi chizilgan, bo'yalgan ko'rdim. Podyezd eshigiga kirganimizda o'zi bilinib turibdi. Haqiqatan faizli, xayrli, faizli kelinoyingizni olib kelaman. Bola chaqamni olib kelaman. Olib keling albatta, olib keling. Ko'ramiz uylarni, uy ko'rgandan keyin endi ayollarni bilasiz, ayol kishi uchun nima kerak? Ayol kishi uchun bekalar orzusidek, ya'ni keliningizni orzusidek juda chiroyli, qulaygina oshxon muomala va hokazolar. Judayam keliningiz bop ekan. Xaridorimizni Nodir akaga uy juda ma'qul keldi, juda ham yoqdi. Boshqa uy ko'rmayman deyaptilar. Endi xudo xolisi ayollarini, uydagilarini olib kelib ko'rsataman deyaptilar. Agar ularga ham yoqsa, xudo xolisi nasib biz shu uyimizni Nodir akaga sotamiz. To'y qilish niyatlarim bor. Nima kelin olish niyatlarim? Menda albatta 3ta o'g'il. 3ta o'g'illi har birini uyli joylik qilish maqsadida shu uyga men qandaydir mehr qo'ydim, shu uyni olishga men o'zim nima deydi, ahd qildim o'zimga, oilamiz bilan kelishgan holda. Biz endi siz bilan biz ertalab chiqib ketamiz, kechqurun kelamiz, uyga kelganimizda mana shunday shinamgina uylarda oilamiz bilan vaqt o'tkazishni albatta hammamiz xohlaymiz. To'g'ri. Ishingizga rivoj. Rahmat. Nodir aka sizga rahmat. Xo'p, yaxshilikda ko'rishingiz, salomat bo'ling. Xaridorimizning qarorlari qat'iy. Yangi uy Nodir Xudoyorov va ularning oilalariga xayrli bo'lishini niyat qilamiz. Aziz muxlislar, sizning fikr va mulohazalaringizni esa Telegram manzilimizda kutib qolamiz.